Assalomu alaykum, Fazli oshxonaga xush kelibsiz. Bu safar bayram dasturxoningiz uchun mana shunaqa ajoyib, juda ham mazali arabcha shirinlik tayyorlaymiz. Demak, xamir uchun avval 500 gram oliy navli yaxshi sifatli unni elakdan o'tkazib olamiz. Unga 1 choy qoshiq razrixli til, 1 choy qoshiq vanilin shakari, yarim choy qoshiq tuz hamda 125 gram yumshoq sariyog'i solib, hammasini urug' holatiga keltiramiz. Endi bunga tuxum sarig'ini oqidan ajratib qo'shamiz. Tuxum oqi bizga sal keyinroq kerak bo'ladi. 1 osh qoshiqda 6 yoki 9 foizli uksus va 200 ml suvni oz-ozdan qo'shib, yumshoqqina xamir qorib olishimiz kerak. So'ng bu xamirni 2ga bo'lamiz va selofan paketga o'rab, yarim soat xonada tindiramiz. Tingan xamirni bittadan yoyishni boshlasak bo'ladi. Ozgina yoyilgan xamirga jo'xori kraxmalini sepib, qat-qat xamir taxlagandek taxlab chiqamiz. Yana ozgina yoyamiz va takroran taxlaymiz. Taxlangan xamirlarimizni paketga o'rab, tinishi uchun yarim soatga qoldirishimiz kerak bo'ladi. Tinib bo'lgan xamirni endi iloji boricha yuvib qo'yishga harakat qilamiz. Taxminan 1 mm yuvqalikda yoyishimiz kerak. Endi xamirdan mana shunaqa 5.5-6 sm'lik qolipda to'rtburchaklarni kesib chiqamiz. Bu to'rtburchaklarning uchtasini ustma-ust qo'yib, to'rtta tomonidan kesmachalar kesib chiqamiz. Xamirlarni bir-biridan ajratib, bittasini o'rtasiga boyiga olib qo'ygan tuxum oqini suramiz. Ustiga ikkinchi xamirni xuddi ko'rsatganimdek 45 gradusda qayirib qo'yamiz. Uni o'rtasiga ham tuxum surishimiz kerak bo'ladi. So'ng oxirgi xamirni birinchi xamirdagi tekis joylashtiramiz va pishayotganida ochilib ketmasligi uchun o'rtasiga barmog'imizda bosib qo'yamiz. Mana shunaqa qor parchasiga o'xshagan ko'rinish hosil bo'ladi. Shu tarzda hamma xamirlarimizni tayyorlab olamiz va qovurishga kirishamiz. Chuqur tegi qalin idishga 400-500 ml o'simlik yog'ini qo'yib, o'rtadan past olovda qizdirishimiz kerak. Qovurish uchun bizga mana shunaqa taxta kerak bo'ladi. Men lopatkami taxtasidan foydalanaman. Xamirni yog'ga solib, o'rtasiga taxtamiz bilan nomiga bosamiz va tillarangga kirgunicha orqa oldini qovurib olamiz. Xamir pishayotganida mana shunaqa chiroyli guldek ochilib pishib chiqadi. Uni ortiqcha yog'larni shimolishi uchun qog'oz sochiq solingan idishga teramiz.
Chakchaklarni ustiga sepishimiz uchun 2-3 osh qoshiq kunjutni tovada tilla rangga kirgunicha qovurib olamiz. Mana chakchaklarimizni ham qovurib oldik. Endi bularning ustiga suyuq asal quyib chiqamiz. Gullarni o'rtasiga qovurib olgan kunjutdan sepamiz. Olasizlar maydalangan xandon pista yoki rangli qandlardan sepsanglar ham juda ham chiroyli chiqadi. Bir-biridan chiroyli qavat-qavat chiqadigan kumur-kumur chakchakimiz ham tayyor bo'ldi. Buni albatta bayram dasturxoningizga tayyorlab ko'ring. U dasturxoningizga juda ham chiroyli ko'rk berib turadi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Video retsep yoqqan bo'lsa, unga like bosib qo'yishni unutmang. Shuningdek, uni yaqinlaringiz bilan ham ulashing. Keyingi videoda ko'rishguncha, hammaga xayr, sog' va salomat bo'linglar.